Siz ushbu videoni ko'rib bo'lguningizcha kimdir jinoyat ustida qo'lga olinadi. Xato qildim. Man ko'proq anonimniy man bo'laman deb o'ylaganman. 210 kilo qo'lga olingan. Ya'ni Telegram messenjer kanali bor. O'sha yerda o'zimga o'zim ish so'raganman. И katta miqdorda mol berilgan. U molni ham, misol uchun, vaqti bilan geolokatsiya orqali qo'yib berardim. Ular mandan keyin o'sha kapsula donalariga solib, mayda-mayda qilib qo'yib, keyin tarqatishardi. Mani vazifam saqlash. 245 edi, 45 ga tarqatilgan. Salkam 210 kilo qo'lga olingan. 900 mingta dona qilib, har bitta kapsulani общий paketga yig'ib, keyin bitta joyga tashlab berilardi, bo'ldi. O'tdan kelgan kuryerlar olib ketishardi. Kirganimdan beri 3 marta lokatsiyadan narkotik tarqatish uchun olishga bordim. O'sha uchinchisida qo'lga tushdim. Bitta mashina qilib, keyin bo'lib to'xtataman degan xayol bilan уже 2 yil o'tib ketib qoldi endi. Yillarda yurtboshimiz qattiq qarshi kirishib kelganlarini eshityotgandim. Xuddi mana shunaqa manga o'xshab boshqalarning videosini man ham ko'rib kelganman. Dash tashlaganman. Man o'sha eng katta miqdorda 20 yilni berishligini ham bilaman. Yo'l oxiri baribir topishar. Ming 2 kun, 3 kun ishlab ketgan taqdirimda baribir topishar. Qilgan ishim uchun baribir qachondir javob berar. Siz ko'rib turgan bu kimsalar qanchadan qancha yoshlarni zahri qotil vositalar bilan zaharlanishiga sabab bo'ldi. Man o'zimni hayotimni o'zi dash tasavvur qilishim. Ha, shu panjarani ortida. Afsuslanaman. Jinoyat oldida jazo muqarrarligini anglab yetdimda. Men bir narsa deya olmayman bu narsaga. Shundan to'g'risi yuragim ezilib ketdi. Man ko'proq anonimniy man bo'laman deb o'ylaganman. Kalta o'ylaganman. O'shanga juda qattiq afsuslanaman. Judayam qilgan ishimdan afsusdaman. Yer yorilib, yerga kirib ketmadim. Bu to'g'ri yo'l emas. Ertaga menga o'xshab afsuslanib, hamda o'tirgan уже kech bo'ladi. Kechirishlarini so'rardim. Xato qildim. Пожалуйста, я вас умоляю. Простите моего мужа. Я готова за это сама отвечать головой. Я готова, чтобы он дома сидел с ребенком. Пожалуйста, я вас умоляю. Man necha marta aytganman, to'g'ri yo'lda yashaylik, baribir buyurmaydi, oxiri yaxshilik bilan tugamaydi. Necha marta aytganman. Aytganingizdek mani holimga hech qaysi dushmanim onasi ham tushmasin. Tushundingizmi? 20 yilda man bormanmi, yo'qman. Man bolam oxirgi manzilimga mani olib bormaydi, man o'zim mana shu yerga yetib keldi. Man bolam mani kuzatolmaydi oxirgi manzilimga. Onalariga shunaqa ravo ko'rishmasin, jon bor. Iltimos sizlardan to'g'ri yo'lda yuringlar. Mayli, 1000 so'm topasizlarmi, 2000 so'm onalarga pul hech narsa kerak emas, sizlar tinchliginglar kerak. Endi bu onaizorning faryodi o'g'lini qutqara olmaydi, jazo chorasini yengillata olmaydi, vaqtni ham orqaga qaytara olmaydi. Qamoq panjaralari jinoyatchini yopadi, lekin uning oilasini butun umrlik qamoqqa hukm qiladi. U o'zini jasur deb o'yladi, lekin endi uning o'rniga onasi ko'chaga yuzi yorug' chiqa olmaydi. Bir soniyalik xato uchun yaqinlaringizni tiriklayin ko'mmang. Jinoyatdan qayting.